bismillahi rohmanir rohiym qur'oni karim qissalaridan ibratlar darsidan bugun birinchi aprel ikki ming yigirmanchi yil o'tgan darsda mu'ta g'azoti haqida tafsilotlar bilan tanishdik bugun shu g'azotdan olinadigan foydalar haqida birinchisi dushmanni qo'rqitish uchun kuch ko'rsatib qo'yish va dushmanga yordam berayotganlarga kuchni ko'rsatib qo'yishlik sunnatda bor ekan buni qayerdan oldik rasululloh sollallohu alayhi vasallamning elchilarini o'ldirishgan arab qabilalari va rumliklarni qo'rqitib qo'yishlik uchun rasululloh sollallohu alayhi vasallam 3000 ta sahobiyni mana rumga jo'natdilar faqat bunda juda ham katta fikr kerak reja kerak agar dushmanni qo'rqitib qo'yaman deb battar boshimizga bosib kelmaydimi shunga ko'zimiz yetishligi kerak rasululloh bu yerda hozir shonganlar aksi bo'ladi ya'ni arab qabilalari tiyiladi shuning uchun ham o'sha yerda ularni tanobini tortib qo'ygan odam jo'natdilar uch mingta odam madinani tashqarisiga shomni yoqasiga ketdi rumlar imperatorlarini hukm qilayotgan mintaqasigacha bordilar u yerda arab qabilalari bordi rum qabilalari bor edi shomga rum tomonidan hokim qilib qo'yilgan hokimlar bor edi bular hammasi musulmonlarni ularga kuchini ko'rsatib qo'yishligi uchun bo'ldi endi aslida bir narsani tushunishimiz kerak mana urush sohasida bitta siyosat bor dushmanni kuchi qay darajadaligini sinash uchun unga bitta hujum qilib ko'rish kelajakdagi hujumlarga tayyorlanish uchun mana shu mo'ta g'azot shunaqa bo'lgan desak ham bo'ladi rum qay darajada qarshilik ko'rsatadi musulmonlar agar ularga urush qilsa sahobalar mana shuni boshlab bergan harbu istitla deyiladi bu arab tilida ya'ni dushmanni qurol yarog'i qanaqa askari qancha taktikasi qanaqa turib yura olishligi qay darajada ana shuni sinab ko'rish uchun bitta hujum qilib ko'riladi unga qani nima qiladi o'shandan keyin rejangizni qilasizda keyingi hujumlarga tayyorlanib shunga yarasha hujum qilasiz hozir hozirmu'ta g'azot <Gazadu> ana shunaqa bo'lgan hech kim bu yerda fath qilib yuborish maqsadi bo'lmagan rumni u bo'lmaydi ham u imkonsiz bo'lgan ham rum eng oxirgi singan narsasi usmoniylar xilofatida sindi istanbulni fathi bilan ungacha rum sinmadi shuncha yillar olti yuz yillar urush bo'ldi musulmonlar bilan solibiylar xristianlar o'rtasida undan keyin ham urush bo'ldi qancha xullas demak hozir sahobalar mana shuchun boshlab bergan hars yani dushmanni tayyorgarligi qay darajadaligini o'rganish jangi bu buni bugungi kunda kofirlar ham hatto qo'llaydi masalan tinchgina o'tirgan bir joyda bir odamlarga masalan musulmonlarga hujum qilib ko'radi yoki kerak bo'lsa kofirlar ham kofirlarga hujum qilib ko'radi qani qanaqa qurollar bilan javob qaytaradi tabiiyki javob qaytaradiku odam to'g'rimi masalan siz bitta raketa otsangiz sizga bir o'nta raketa otaveradi qaytarib bitta samolyot uchirsangiz o'nta samolyot uchiradi va hokazo keyin U undan kelib tushgan shu o'qlar boshqa narsalarni oladida dushman tomon ya'ni dushmanini tahlil qilib o'rganadi uni qo'lida qanaqa qurol yaroqlar bor nima bor mana shu narsalarni o'rganadi u hozir mo'ta g'azoti mana shunaqa bo'lgan deyapmiz keyingi janglarga katta bu foyda bo'lgan bu ya'ni musulmonlar shundan rumni qurol yaroqlari qanaqa kuchi qanaqa adadi qancha urush taktikasi qanaqa qanaqa qilib ularni yengsa bo'ladi ana shu narsalarni o'rgandi xullas rum bilan urushshlikka birinchi tajriba bo'ldi bu keyingi janglarda bu katta yordam bo'ldi bu narsa musulmonlar hech narsa yo'qotmadi yani qoi valid shuning uchun puxtalik bilan orqaga olib chiqib ketdi yani askarlarni o'zi aytilgan musulmonlardan o'n ikkitacha odam qatl qilingan shahid bo'lgan rumdan uch mingdan oshiq odam qatl qilingan endi musulmonlar g'alaba qilganligiga ishonyapsizmi mana qarang ikki yuz ming askarni ichiga uch ming askar kirib ketyapti ikki yuz ming askarni ichiga salkam yuz baravar ko'p degani bu salkam yuz baravar ko'p degani endi ana shuncha askarni ichiga kirib ketib bor yo'g'i o'n nechta shahid berib ulardan esa uch mingta ya'ni musulmonlar adadi miqdorichalik odamni qatl qilib omon eson rum haqida ma'lumot to'dalab madinaga qaytib kelish bu haqiqiy nusrat bu tasavvur qilyapsizmi o'zi uch mingta musulmonlar uch mingta romlikni o'ldirgan o'zlaridan esa o'n nechta o'lgan bor yo'g'i musulmonlardan bu hech narsa yo'qotish bo'lmadi juda katta tajriba bo'ldi bu hozirgi kunda qarang shomda mujohidlar bashshor asad bilan urushayotgani yo'q bashshor asadni u yerda urushishga kuchi ham yo'q shomda mujohidlar rusiya bilan urushyapti russiyani taktikasi bilan urushyapti rusiyani qurollariga qarshi urushyapti hatto rusiyani askarlari ham bor a indi, gik, buladip, bu narsa endi kelajakda musulmonlarga katta yordam bo'ladi bu hozir shomda bo'layotgan jihodlar tajriba maydoni russiya mana shundan qo'rqib yotibdi bu yerda terroristlarni yo'q qilmasak bo'lmaydi chunki urush shunaqa narsaki qancha dushmaningiz bilan urush qilsangiz shunchalik dushmaningizga sirlaringizni bildirasiz hozir sakkiz yildan beri rusiya bilan mujohidlar urushib yotibdi rusiya shunchalik sirlarini bildirib qo'yyapti ya'ni qanaqa qurollari bor rusiyani taktikasi qanaqa rejasi qanaqa strategiyasi qanaqa odamlarni ma'naviyati qanaqa hammasini bildirib qo'yyapti urush ana shunaqa narsa bu musulmonlarga juda katta foyda beradi ertaga hali katta katta ana shunaqangi davlatlar bilan urushishligida rum bilan urushish bor oldinda hali boshqa shunaqanga o'xshagan mana kommunist davlatlar bilan urushish bor bu katta tajriba bo'ladi mo'ta g'azo ana shunaqangi tajriba bo'ldi xullas keyin mana valid orqadan bir dushman e, yordam kelganga o'xshab ko'rsatdiku o'zini shundan keyin rum qochdi mana bundan ham tushundikki demak adaddan qo'rqadi ular adad ko'pligidan yordam kelsa qo'rqadi demak bu bitta siyosat bo'ldi yordam keldi qilib ko'rsatishlik foydalar mavzusida bir mavzuni yozgandik chang to'zon chiqarish siyosati hodim valid mana shu siyosatni aynan shu mo'ta g'azotida qo'llagan aytdikku sahobalarni o'rnini almashtirib tashladida xuddiki yangi odam keldi qilib ko'rsatish uchun yordamga orqa safdagi otliqlarga buyurgan aylanib chopinglar tepalikda degan chang to'zon ko'taringlar degan orqa safdagi bir yigirmatacha otliq aylanib tu'pur qilib hamma yoqni changitishgan uzoqdan qarasa xuddiki bulutdek chang yopirilib kelyapti rom bunday qaraganda bularga juda katta yordam keldi bu degan ko'ryapsizmi qanaqangi ustidan kulinyapti dushmanni chang tuzon chiqarish siyosati deyiladi ya'ni yo'q narsa bo'lsa ham dushmanga vahima qilib ko'rsatishlik bu bor bu rush siyosatida olloh hattoki qur'onda buni mo'minlarga yordam dediku ularni sizlarni ko'zlaringda kam ko'rsatardi dedi kofirlarni nima uchun musulmonlarn shijoat qo'zg'asin uchun musulmonlarni ularni ko'zida ko'p ko'rsatardi ba'zida ya'ni hamma vaqt bo'lmasa ham nima uchun ularni qalbiga g'uluglar tushishligi uchun kofirlarni qalbiga ya'ni a buni olloh qo'llaydi qarang ha endi musulmonlar bu siyosatni batar foydalanish kerak endi yani, bitta odamni mingta qilib ko'rsatish siz aldanmang yani, saroy mullalarini yani, gapiga zarari yo'q bu siyosatni yani, endi dushmanni qalbiga g'ulg'ula solish uchun bitta odam o'zini mingta odam qilib ko'rsatishligi bu aldoqchilik degani emas bu ya'ni xullas mana shu o'sha chang to'zon chiqarish siyosati degan yani, buni foydalar mavzusida sharhlagandik adashmasam keyingi foyda mutaxazotidan bir amirdan ko'proq kishini amir qilib qo'yish joizligi buni o'tdik rasululloh sallallohu alayhi vasallam uchta amir qildilar ular bir birini birin, birin ketin qatl bo'lib ketishlik ehtimoli bor edida shuning uchun ham ya'ni navbatma navbat zaxirada amir saqladilar uchta amir uchalasi ham qatl bo'lib ketganlaridan keyin shahid bo'lganlaridan keyin hol valid musulmonlarni o'zlarini mustaqil bir qarori bilan amir qilindi keyingi foyda amir odam qul ostidagilariga nasihat qilish kerak har jangdan avval ya'ni ha o'zi biladi-ku degan narsa bilan kifoyalanilmaydi qachonki birovni bir ishga jo'natilinyaptimi albatta uni o'tkazib qo'yib unga tushuntirish kerak nima qilish kerak u nima qilmasligi kerak rasululloh salllohu alayhi vasallam hamma g'azotda shunaqa qilganlar mana imom Muslim sahihida sulaymon ibn burayda otasidan burayda radhiyallohu anhu dan rivoyat qiladilar rasululloh sollallohu alayhi vasallam qaysiki bir armiyaga bitta amir qilsalar yoki biror joyga bir askar jo'natganda amir qilsalar birinchidan amirni o'ziga xos bir o'tkazib nasihat qilardilar ollohdan qo'rq deb va u bilan bo'lgan bir musulmonlarga ham keyin nasihat qilardilar eng birinchi eslatayotgan narsalari taqvo ya'ni jangga chiqib yana gunoh qilib yurmanglar nusratni oyog'iga bolta urib bitta o'zingni gunohingni deb ya'ni butun ummatga kelayotgan nusratni oyog'iga bolta urib jangga chiqib gunoh qilib yurmanglar deb ollohdan qo'rqinglar deganlar ollohni ismi bilan g'azot qilinglar olloh yo'lida deganlar va shunaqa qilib har xil nasihatlar qilardilar hop mana yana shu jumladan imom muslimda keladi abu muso ashariy roziyallohu anhudan rasululloh sollallohu alayhi vassallam agar ashoblarini ba'zi ishga jo'natsalar qayerga amir qilib yoki bir vazifa bilan aytar tunaffiru odamlarga xushxabar beringlar nafratlantirmanglar ya'ni borib hammangni o'ldiramiz sizlarni deb gap boshlanmaydi yani birinchida da'vat qilinadi odamlarni xushxabar beringlar odamlarni hurkitmanglar deganlar mana ko'ryapsizmi mana shu narsani o'tgan darsda ham biz gapirdikku shijoatni ham jilovllaydigan iymoniz bo'lishi kerak ha shijoat bilan tarbiyalanish yaxshi ilm olish eshitish iymon kuchayishligi lekin o'shani jilolayotgan iymon va aql bo'lishi kerak sizda kelib turib ish fikri odamlarni nafratlantirish bo'lib qolmasligi kerak hammaga xuddiki bu da'vatni urushqoqlar qilib ko'rsatib rasululloh aytganlar odamlarni hurkitmanglar deganlar basshau mana shunga kiradi hozir odamlar hurkib ketadigan narsalarni qilmaslik islomni haligi asoslariga taalluqli bo'lmagan narsalarni masalan aytyapmizu avtomat ko'tarib chiqib olish nima kerak odamlarni hurkitib yoki o'sha qop qora bayroqni qo'yib chiqib olib nima kerak odamlarni hurkitib bashshiru deganlar odamlarga bunday ularni ko'nglini ochinglar hurkitmanglar ularni deganlar ya'ni ha u iymon keltirmaydi baribir deydi bilmaysiz siz birinchidan keltirish keltirmasligini ikkinchidan keltirmasa ham siz sababchi bo'lmang iymon keltirmasligiga siz iymonga qalbi ochilishiga sababchi bo'ling yassiru osonlashtiringlar qiyinlashtirmanglar deganlar ya'ni borib olib bitta masalan johil millatga islomda ellikta farz bor deb turib shunaqa qilib mayda chuyda narsalardan boshlanmaydi asos asos narsalarni o'rgatilinadi osonlashtir qiyinlashtirma deganlar hozir aytyapmiz mana qarang islomga kirish darvozasi bo'lgan aqidani hamma tushunmaydi deyishadi mana qarasangiz saroy millatlarida ashariycha matrudiycha aqidalarda hammani qo'yang toib ilmlarni uncha munchasi tushunmaydi hozir mana tortishib yotishibdiyu zohir edi yo boshqa edi go'rid yeredi degan gaplar de, de. bilan u gaplarni qarasangiz uncha muncha tolib ilmlar tushunmaydi shunaqa qilib o'rgatilganmi rasululloh zamonida aqida ya'ni islomga kirish darvozasi uni osongina qilib bir tushuntirib berish kerak odamlarga uni o'zing ilmlaring bilan o'qi shu darajada falsafa mantiqlar chigal narsalar bilan aqida o'rganmoqchi bo'lsang mana hadislarda o'tyapmiz ibn mojidda o'qidik kecha rasululloh ollohni buyukligini qanaqa qilib tushuntirib berdilar osongina qilib qarang osmon bilan yer o'rtasida qancha masofa bor osmon bilan osmon o'rtasida qancha masofa bor keyin mana uni ustida echkilar dedilar dengiz dengizni ustida echkilar echkilarni ustida arsh arshni ustida olloh dedilar mana undan murod bu bundan murod bu deb chaynalib bu yerda odamlarga aqidani qiyinlashtirilmaydi mana shunaqa nasihatlar qilganlar va bundan boshqa o'rinlarda ham xullas bugungi kunda har qanday amal qilayotgan islom uchun amal qilayotgan odam mujohid bo'lsin da'vatchi bo'lsin yoki oddiygina mana shu da'vatlarni tarqatayotgan odamlar bo'lsin mana shu narsani tushuntirish kerak odamlarni hurkitilmaydi yoki ularni mana bunaqangi qiyin qilib tushuntirilmaydi dinni ularga faqat bir falsafa qilib rasulullohni buyruqlari bu mana yana imom muslimda kelgan ab muso ashari hadislaridan payg'ambarimiz sllallohu alayhi vasallam u kishini va momoz roziyallohu anhuni yamanga jo'natib yotib ham xuddi shu nasihatni qilganlar osonlashtiringlar qiyinlashtirmanglar deganlar dinni ya'ni xushxabar beringlar odamlarni hurkitmanglar bir biringga itoat qil ixtilof qilmanglar deganlar ya'ni bir biringni haligi ko'zingga cho'pi qilaverma ikkita amir bo'lib ikkalang bir biring bilan urushib hammani oldida o'zi qarab urushib yotdi bularni deydigan de holga tushmanglar bir biringni gapingga kir deganlar imom buxoriyda ham keladi bu ya'ni rasululloh abu muso bilan nooz roziyallohu anhuni yamanga jo'natib yotib nasihat qilganliklari ke xullas bu narsa bitta sunnat buni tushunib olishimiz kerak har qanday ish qilmoqchi bo'lgan odamga o'tqazib nasihat qilish kerak u odam o'z navbatida gapni oladigan odam bo'lishi kerak bosh oqqan tomonga qarab bosh suqib ish qilib ketilvermaydi i odamni gapiga kirib ish qilishlikni o'rganiladi keyingi foyda bu g'azotdan mahzunlikda davom etaverish yaxshi emas va mahzun odamga olloh ne'matlarini eslatish kerak ya'ni mahzun bo'lish bor bitta odam o'lsa odam mahzun bo'ladi birov o'lsa odam kulmaydi to'g'ri bu rasululloh ham yig'ladilar mana jafar yoki zayd abdulloh nuravaha qatl bo'lganligini eshitganda ko'zlaridan yosh oqib ketdi dedi u lekin uch kundan keyin borib jafarni xonadoniga xotin bola chaqasiga bo'ldi bundan keyin boshqa meni jigarimga yig'lamanglar dedilar ya'ni yuqorida aytganimizdek dushmanni xumoridan chiqarib dushmanni gazagiga dori bo'lib bopladik bularni endi qara yig'lab o'tirishini dedirib dushmanni xursand qilinmaydi birdan odam o'zini tutish kerak yig'lasa mayli bir yig'lasin ikki yig'lasin shu bilan keyin boshqa mahzunlikni davom ettirib ha deb shuni eslab o'tiravermay. ana shu uchun bugun kunda aytyapmiz bir narsa bor odamlar ichida bu sunnata yo'q bu narsa falon narsani xotirlab deb chiqishadi ya'ni masalan qarasangiz bitta odam o'lgan misol aytamiz bugun mana birinchi aprel bo'lsa birinchi aprelda bitta odam o'lgan endi ustozimi u amirmi u o'sha kishini xotirlab deb turib o'zi tuzalgan yarani yana yangidan yaralab o'sha odamni yana rasmlarini qo'yib yig'lab sixtagan bir haligi ohanglarni qo'yib uvillagan yana yangidan mana shu mavzuni ko'tarib chiqishadi hamma yig'lagan sixtagan eh deb hammani ko'ngli siqilgan o'lgan odam o'ldi qaytmaydi endi u yarani yangilab nima kerak xotira kuni degan narsa yo'q islomda shuncha sahobiy o'lgan qatl bo'lganlar amakilari rasulullohni boshqalar hadicha onamiz mana qancha yaxshi ko'rganlar hamza roziyallohu anhuni qancha yaxshi ko'rganlar jafar bu yerda zayd mana asrab olgan o'g'illari johiliyatdagi birontasida endi shuni xotira kuni deb rasululloh kelina bir zaydni eslaylik shu yerda kelinglar bir hamzani eslaylik kelinglar bir hadichani eslaylik shu yerda deb bitta xotira kuni qilib qo'ymaganlar u yara tuzalgan joyda yana uni yangilab quruq odamni ko'nglini siqadi hech foydasi yo'q to'g'ri bitta narsa bor o'shani iroda qilinsa shu jihatdan endi uni to'g'ri bo'lishi mumkin faqat me'yorda qilish kerak endi shu odam masalan odamlarni ichida unut bo'lib ketayotgan bo'lsa masalan bir ahli <laughs> ilm <laughs> odam shunaqa odamni endi ilmidan foydalanish uchun eslab turaylik mana shu odamni xizmatini deb uni qilinsa mayli endi uni uni o o'lgan kuniga xoslashlik shart emasda uni umumiy tarzda qilinadi uni bunaqangi xotira kuni degan narsa yo'q mahzunlik yangilanmaydi xullas ya'ni keyingi foyda jamoatamii amiri oila boshidek gap jamoatdagi kishilarga ya'ni men nima qilay demaydi hammasiga otalik qiladi ana shu mas'uliyatni bo'yniga olgan odam amirlik qilishi kerak amirlik u katakon bo'lib yurish degani emas shuni bilingki amir bo'lsangiz siz yemay yedirasiz qo'l ostizdagi odamlarga ularni bevalariga ularni bolalariga yetimlariga o'ziznikiga bermay ularga berasiz kerak bo'lsa a bunga chidamayman men desangiz bo'lmang amir mana umar roziyallohu anhu shu darajada och qolardilar ocharchilik yillari bo'lgan xilofat zamonlarida qorinlari tinmay g'uldiragan ochlikdan qorinlariga qarab aytganlar qurqur qilasanmi ey qorin qurqur qilmaysanmi shuni bilginki musulmonlarni bolalari to'ymaguncha sen to'ymaysan deganlar ko'ryapsizmi amir odam ana shunga chidasa amir bo'lishi kerak uh, bu ha endi men qaytib nima qilaymen deb turib o'zi maza qilib yashab yuradida keyin qo'l ostingdagilarga ber desa endi bo'lsa beramanda deb turib oladi bo'lmaydi u unaqangi narsaga chidamasa odam amir bo'lish bo'lmaslik kerak ha o'zisiz yeb yuravering hech kim sizga hech narsa demaydi aslidi saabsolihlar amirlikdan shuning uchun qochgan u mas'uliyat turgan turmushi uni ortidan kelayotgan haligi obro' dabdabalar hech narsa emas uni mas'uliyatini oldida bu xuddiki ko'p qotillikka o'xshaydida bu ham ha masalan uylanib ko'rmagan odam faqat ko'p xotillikda shu ikkita xotinni quchoqlab yurishlikni shunaqa tasavvur qiladi faqat shu unikiga boradi unisi bilan yotadi boshqacha bunisiuiga keladi bunisi bilan yotadi boshqacha ana shu narsa unga keladi faqat dabdabasi xayoliga keladi ha uni ortida qancha mas'uliyat bor chidash kerak unga qancha urush janjal bor sabr qilish kerak bo'ladi asabini javlalish kerak bo'ladi odam qancha xotirjamlik yu'qoladi odamda u yoqqa bor bu yoqqa kel bu odamni ishiga ta'sir qiladi o'qishiga ta'sir qiladi o'sha narsalarga mas'uliyatni chidagan odam uylanadi faqat dabdabasi emas uni amirlik ham xuddi shunaqa deyapman dabdabas emas u amir degan narsa a shunaqa mas'uliyati bor uni yemay yediradi kiymay kiydiradi ichmay ichiradi rasululloh sollallohu alayhi vasallam jafar shahid bo'lganlaridan keyin uni oilasiga kelib men otalikqa oldim sizlarni deganlar shunaqa bo'ladi u yetimlarni bevalarni otalik hozir qarasangiz amir bo'linadi anma yerda qancha ayollar yotadi yegani nonimiz yo'q deydi qancha yetim bolalar yuradi kasallar bor qancha anmani ichida bu qiyin bu narsa mas'uliyatga javob berish ollohni oldida odamni qo'ying tuyadan men so'ralaman deganlar umar roziyallohu anhu voy iroqda bitta kufada bitta tuya yiqilsa men so'ralaman ey umar nimaga tuyaga yo'lni to'g'irlab bermading deb tuyaga qarang ha endi hozirgi kunda ahvolni qarang endi mana yo'lni qo'ying odamlarni yashayotgan holatini qarang qanaqa qilib amir bo'lib bo'ladi ko'tara mas'uliyat bu, bu, bu narsani keyingi foyda nusrat miqyosi ya'ni o'lchovi doimo zohiriy hodisalar e'tiboridan bo'lmaydi ya'ni faqat balki futuhatlar bo'lib ketishligi fathlar g'alabalar kelishligi nusrat degani emas buni biz o'sha bu nusrat tamkin darslarida ham sharhladik buni hozir qayerdan olinyapti mana holi valid boshchiligida musulmonlar qaytib keldi rasululloh shuni fath deb nomladilar zayd jafar abdulloh avaha uchalalari ham qatl bo'lib keyin bayroqni holi valid qo'liga olganligida rasululloh sallallohu alayhi vasallam ollohning qilichi qo'lga oldi olloh uni qo'lida fath deb berdi deb nomladilar nima bo'ldi rum fath bo'lib ketdimi zohirdan qarasangiz qochib ketdi sahobalar fath bo'lgani yo'q lekin shuni fath deb nomlanyapti nima uchun aytdiku birinchidan shuncha odamni bor yo'g'i uni ikkita qurbon berib ikki yuz ming insonni ichidan olib chiqib ketish bu g'alaba bu ikkinchidan rum orqasidan quvib kelmaganligi ularni uchinchidan bundan keyin atrofdagi arab qabiralarini qo'rqitib qo'yilngan mana bu yerda keltirilmagan chunki bizni mavzumiz qur'on qissalari qur'onda kelmaganligi uchun keltirmadilar zot salasil degan g'azot bo'lgan ya'ni muta g'azotdan qaytib kelganlaridan keyin sahobalar rasululloh sollallohu alayhi vasallam keyin ularni o'sha atrofda rumga yordamga chiqqan yuz mingta qabila bor ediyu yuz ming askar arablardan ya'ni rum o'zi yuz yani. ming edi ana shu rumga yordam bergani uchun ularni tanobini tortib qo'yishga jo'natganlar rasululloh zoti salasil g'azoti deyiladi uni mana bu musulmonlar uch mingta bo'lib ikki yuz ming rumga hujum qilib deyarli yo'qotishsiz qaytib kelganligini rum ularni orqasidan quvlamaganligini ko'rgan o'sha yuqoridagi rumga yordam bergan xoin arab qabilalari qabiralari zg'azotida musulmonlar hujumga kelayotganligini eshitib tum taraqay bo'lib qochgan hammasi qulab qulab ushlagan ushlanganligi o'ldirilgan qolganlari qochib qolishgan ko'ryapsizmi yani, bu fath bu mana shu bilan rasululloh raulloh alayhi vasallam arab yarim orolini tozalab tashadilar mana qarang bu yoqda madinani janubini makkagacha tozalab de tashladilar dedik ya'ni makka bilan sulh qilib shu asosda tozalab tashladilar madinani keyin shomgacha bo'lgan joyini yahudlardan tozalab tashladilar keyin mana shunaqangi munofiq arab qabilalari bo'lganda xoinlar rumga sotilgan sotqinlar rumga uch mingta askar jo'natib rumga hujum qilish bilan ularni dadasiga hujum qilish bilan mana qarang o'sha arab qabilalarini dadasiga rumga otalik olgan bo'lganda u ularni mana shu arab qabilalarini tormoq qilib tashladilar keyin bu orada yamanga rasululloh sollallohu alayhi vasallam maktub jo'natganlar ya'ni yamanda sahobalarni da'vatga jo'natganlar maktub emas to'g'rog'i davat mana moz abu muso ashariyga o'xshaganlarni o'sha asnosida bo'lgan bu ham yamanda ko'p odamlar islomga kirgan yaman deyarli ana shunaqa fath bo'lgan bahraynga jo'natganlar ba'zi sahobalar bahrayn bahrayn ham deyarli aksar aholisi ularni islomga kirgan ko'ryapsizmi qayer qoldi o'zi arab yarmog' hech qayer qolmadi rasululloh sollallohu alayhi vasallam shundoq hayotlik chog'laridayoq qurayish bilan sulh asnosida arab yarim orolini fath qilib tashladilar u yog'i rumga buyog'i forsgacha chegaralar toza bo'ldi hamma yoq fath deyiladi hech qanaqa deyarli yo'qotish bo'lganligi yo'q mana shu uchun keyin makka fathi osonlashdi mana hozir keyingi bosqich makka fathi keyingi jang chunki arab yarim oroli yaman deysizmi mana bu yoqda mana bahrayn deysizmi rumgacha uyo' forsgacha hamma yoq musulmonlar qo'liga o'tganligini ko'rgandan keyin qurayish tan bergan bu qarshilik qilishlikka hech imkon yo'q xullas mana shu uchun aytii mana nusrat faqat unaqangi zohiriy bir hodisalar bilan o'lchanilmaydi gohida sabotni o'zi nusrat hozir ham aytyapmizu mana rusiyaga qarshi sakkiz yildan beri mujohidlar jihod qilayotgani rusiya ularni tish tirnog'i bilan yo'q qilishga qarshi ish fikr yo'q qilish terroristlar terroristlar mana qarang lekin yo'q olmayotganligi ana shuni o'zi bitta nusrat shuncha katta davlat shuncha zaif musulmonlarni yo'q qilaolmayotganligi yoki bu yoqda boshqa davlatlar ham hamdk mana yevropa davlatlariga qarasangiz afrika davlatlarini egallab olgan borib yo'q qilolmaydi 'sha yerdagi musulmonlarni bu yoqda amerika qarasangiz afg'onistonga borib olgan yo'q qilolmayapti shuning uchun ham nusrat mana shunaqangi zohir hodisalar bilan o'lchanilmaydi davatda ham xuddi shunday da'vatga ergashuvchilar ko'pligi u nusrat degani emas mana hozirgi kunda sabablar mana shunaqa narsa bilan fikr qiladi mana deydi bizda ikki millionlab odam eshityapti hozir teizordan deydi qancha odam menga deydi rahmat aytyapti deydi shu bilan o'lchanadimi insonni haq nohaqligi bu narsa bilan o'lchasang qarang ashulachilar aktyorlar ulardanda muxlisi ko'p odam yo'q shuncha odam eshityapti ular haqmi endi ha? bu botil o'lchov ya'ni bitta odam shuncha odam uni eshitayotgan unga rahmat aytayotganligiga qarab uni haqqiga duo qilayotganligiga qarab bu to'g'ri ish qilayotganligini o'lchash haq u narsa bilan o'lchanmaydi yoki odamlar yuzlanishligiga qarab o'lchash ya'ni hamma unga ishqibozligiga qarab bu bilan ham o'lchanmaydi haq mana bu yerda ajoyib bitta misol keltirgan ekanlar masalan qarang yomg'ir allohni rahmati yerda hayot manbai to'g'rimi lekin shu yomg'ir insoniyatga foydaligi uchun yerni yuzasida qolib ketmaydiku to'g'rimi tushunyapsizmi ya'ni yomg'ir yog'gandan keyin qarang har yil yomg'ir yog'adi lekin hamma yoq kullab qolib ketganini ko'rasizmi yo'q yomg'ir yog'adi oradan uch kun o'tgandan keyin qarasangiz yerlar shimib ketgan yoki oqib ketgan bir joyga yo'qolib ketdimi yomg'ir nima foydasi bo'ldi bu yomg'irninni deysizmi tushdida qarasangiz uch kundan keyin yo'q bo'lib ketdi yo'q u foydasi sizga ko'rinmayapti uni yer shimayapti uni oqib borib bir joyga to'da bo'lib anhorga aylanyapti yomg'irlar uni foydasi sizga ko'rinmasada u foydasi bor uch kunda yo'q bo'lib ketganga o'xshab ko'rinsada endi aytilyaptiki da'vat ham jihod ham xuddi shunday gur etib davat bo'ladi jihod bo'ladi siz o'ylaysizki hamma yoq endi dengizga aylanib ketadi deb o'ylaysiz xuddiki osmondan yomg'ir yog'sa yoq dengizga aylanib ketgandek lekin qarasangiz uch kun to'rt kundan keyin dengizda haligi yomg'irlar suvi parlanib ketganga o'xshab davat ham jihod ham siz o'ylagan natijani bermayotgandek ko'rinadi bekor bo'ldi endi shu deyilmaydi balki u singayapti u odamlarni qalbiga bir kun chunki bu hosil beradi maqsadga erishishga kechikyapti deb shoshqaloqlik qilish bu insonni o'sha maqsaddan mahrum qiladi xullas shunday qilib mana mo'ta g'azoti haqida ba'zi tafsilotlarni yakunladik keyingi bahsga o'tamiz fathu makka makka fath qilinishligi bular hammasi ketma ket bo'lyapti mana yuqorida yettinchi yilda bo'lgan bo'lsa mo'ta g'azoti endi mana makkani fathi hijriy sakkizinchi yilda bo'ladi hozir qissaning sababi va xulosasi qanday ya'ni makka fath bo'lib ketdi bu g'azotni ya'ni makkaga g'azot qilinishligining sababi shu ediki quraysh o'zi bilan payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam o'rtasidagi ahdni buzib yubordi xudaybiyada ahd qilingandiyu ikki yil avval oltinchi hijriy yilda urush qilinmaymiz o'n yil urush qilmaymiz deb ahd qilgandilar qarang lekin o'zlari urushib yubordi ikki yilga chidamadi kofirlar qarang o'sha xudoybeya sulhini asnosida shunaqangi shart qo'yilgandiki kim agar rasululloh sollallohu alayhi vassallamni aqdiga kirishni istasa kirsin kim agar qurayshni ahdiga kirishni istasa kirsin ya'ni arablar qabilalari borku atrofda boshqa kofirlar kim rasululloh tarafdori ittifoqdoshi bo'lmoqchi bu bo'lsa bo'lsin kim quraysh ittifoqdoshi bo'lmoqchi bo'lsa bo'lsin deb shart qo'yilgan shunda banu bakr degan arab qabilasi quraysh ittifoqiga qo'shilgan bular islomga ashaddiy qattiq dushman kofirlardan bo'lgan shuning uchun ular tabiiyki kimga qo'shilyapti kuşlayab? qurayshga qo'shilyapti endi yana bitta qabila bo'lgan o'sha banu bakr qabilasini dushmani bo'lgan bular bular huzaa qabilasi huzaa qabilasi rasululloh sallallohu alayhi vasallamni ahdiga qo'shilgan chunki dushmanda ular banu bakrga hech qachon ular bilan bitta bo'lib olmaydi ular kofir huzaa ham ichida musulmonlari bo'lgan lekin asli ommatan qabila tarzida kofir bo'lgan ular huzaa qabilasi lekin narigi banu bakr qurayshga kirganiga huzaa qurayshni ham yomon ko'rgan banu bakrni ham yomon ko'rgan shunng uchun u ikkalasi tarafdori bo'lmaganda ularni dushmani rasululloh salllohu alayhi vasallam tarafdori bo'lgan garchi kofir bo'lsada ya'ni huzaa nima uchun huzaa aslida banu bakr bilan qurayshni yomon ko'rgan chunki quraysh huzaa qabilasini makkadan haydab yuborgan o'zaro o'zlarini johiliyatdagi urushlarini deb huzaa shu uchun alami qolib ketgan qurayshdan katta qabila bo'lgan u kuchi bo'lgan ya'ni endi qarang mana kofir bilan birlashib boshqa kofirga qarshi bo'lish joizmikan ha? mana hozir hou'zaa kofir quraysh kofir banu bakr kofir rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'sha kofir bilan birlashyaptilar ho'zaa bilan boshqa kofirga qarshi ya'ni banu bakr va qurayshga qarshi ittifoqda birlashdilar ibn ishoq aytganlar bayna banu bakr va fil jahiliya mana o'sha ikkita qabila banu bakr qabilasi bilan quzaa qabilasi o'rtasida johiliyatda ko'p urushlar janjallar bo'lgan endi islom kelgandan keyin ular bu janjallardan to'xtab qolgan bo'lgan ya'ni hamma musulmonlar bilan ovora bo'lib qolganda yangi bir kuch chiqdi eski urush janjallarini yig'ishtirib musulmonlar bilan ovora bo'lib qolgan hammasi endi o'sha hudaybey sulhini tuzish asnosida navfal ibn mavya degan bir banu bakrlik odam bir jamoat bilan chiqqanda banu bakr qabilasidan huzaaga bostirib borgan huzaa bir quduqni atrofida o'tirgan paytlarida huzaa ulardan borib bitta odamni o'ldirishgan ya'ni kim kimni o'ldiryapti banu bakr ittifoq bo'lishiga qaramay huzaani ya'ni rasululloh sollallohu alayhi vasallamni himoyasida bo'lgan rasulullohni bilan ittifoqdosh bo'lgan qabiladan bittasini o'ldirib qo'yyapti quraysh bilan hamtovoq bo'lgan qabila endi huzaa shunday uyg'onib qarashsa o'ldirilgan shunda shunday ular oyoqqa turishganda urushib ketishgan hattoki qochib keyin huzaa qabilasi haramga kirgan haramga qochib kirishgan va huzaa haramga qochib kirishiga qaramay huzaa zaifroq bo'lganda banu bakrdan banu bakr haramda ham ularni o'ldira boshlagan ko'ryapsizmi nimaga bu darajada alami kelib qoldi qo'zib endi u banu bakrni huzaaga chunki huzaa kofir bo'lib turib rasululloh sollallohu alayhi vasallam tomonida qo'shilganligiga ge alami kelib ketgan ularni shu uchun ham dushmanlik qila boshlagan mana ko'ryapsizmi har doim ham kofirlar sizga urush qilishligi siz haqligingizni bildirmaydi kofirlar mana hozir huzaaga urush qilyapti ular haqligi uchun emas musulmonlar tarafdor bo'lgani uchun kofir bo'lsa ham huzaa qabilasi kofir bo'lsada musulmonlar tarafdori insofli bo'lgan ular ana shunga chidamay ketyapti quraysh bilan banu bakr shunig uchun banu bakr huzaaga bostirib borib o'ldiryapti u bechoralar haromga qochsa haramni ichida ham o'ldiryapti aslida kofirlarni asli ham qonuniga to'g'ri kelmasdi bu, bu narsa haramni ichida o'ldirish kimni bo'lsa ham islomda ham xuddi shunday e haramni ichida o'ldirilmaydi a endi bularni qarang haramni ichigacha quvlab kirganda huzoani o'ldirib ketishgan endi qurayshda ham alami bo'lgan huzaadan rasululloh tarafdori bo'lganligi uchun hozir banu bakr o'ldiryapti quraysh shu uchun banu bakrga qurol bilan yordam bergan ur degan buni degan haramni ichida de bo'lsa ham xurash shunaqa qilganda xullas banu bakrga qurol bilan yordam bergan ur huzaani degan hammasi kechasi bir birini o'ldirib ketgan huza bilan banu bakr urushib yotibdi qurish qurol bilan yordam beryapti ur deyapti mana endi de jang tugagan o'ldirilgan o'ldirilgan qancha qirg'in barot bo'lib ketdi hamma xumordan chiqdi shunda amr ibn salimul huzai degan huzaa qabilasidan bitta odam qochib chiqib rasululloh sallallohu alayhi vasallamni oldiga kel mashhur bir sheri bor she'r aytgan rasulullohdan qurayshga qarshi yordam so'ragan qarang kofir kofirlar rasulullohni ki oldiga kelib yordam bering bizga biz sizni ittifoqingizda edik degan quraysh bizni o'ldiryapti degan banu bakr bilan ikkalasi kelishib olib ahdni buzdi bular degan banu bakrga quraysh yordam berdi qurol bilan 'uzaa qabilasini ikkalasi bir bo'lib o'ldiryapti degan shunda rasululloh sallallohu alayhi ibn salim deganlar sen yordam berilding ey amr ibn salim ayni muddao bo'ldi qarang man musulmonlar buzmadi aqdni kofirlar buzdi endi shu joyda qarang kofirlar buzib nima qildi musulmonlarni o'ldirdimi masalan ha yo'q musulmonlar ittifoqida bo'lgan kofirlarni o'ldirdi ana shu aqdni buzish sanalarkanma ko'ryapsizmi endi musulmonni o'ldirsa a'lo edi u aqni buzish a endi hozir mana shu narsani bugungi mana nodon saroymulla tushmayapti deyapman hozir qancha musulmonni rusiya kelib suriyada o'ldirib yotibdi u yoqda boshqa davlatlar kelib suriyada qancha musulmonni o'ldirib yotibdi yoki amerikaga afg'onistonga borib olib qancha musulmonni o'ldirib yotibdi keladi sizga saroy hozir davlatlar bilan davlatlar o'rtasida sulh bor kelishuv bor deydi ey nodon agarchi kelishuv bo'lgan taqdirda ham u kelib olib balo bormi u qit'ani narigi yog'idan kelib olib afg'onistonda musulmonni o'ldirishligi yoki yerni narigi chekkasidan kiyib olib turib suriyadagi musulmonni bombalashligiga nima haqqi bor uni kelib o'sha yerda bombalayotganligi o'sha ittifoqlarni buzganiga dalil u kelib bombalayaptimi tamom biz ham endi noqonuniy yo'l bilan ya'ni o'sha davlatlardagi noqonuniy yo'l bilan ularga hujum qilaveramiz noqonuniy yo'l bilan chegaralarni buzib o'taveramiz sen ularga ayt avval sizlar buzib o'tdinglar degin ular buzdi chegaralarni nima bor <laughs> unga kelib olib dunyoni nargi chekkasidan ha bu musulmonga qilyapti hozir ha biz aytdik mana qurayshni banu bakrga yordam berganligi musulmonlarga qarshi emasdh huzoaga qarshi edi shuni ham lekin ahdni buzish hisoblandi chunki rasulullohni tarafida edi huzo yordam berilding sen deganlar <laughs> mana bu narsa makka fathiga alangani qo'zg'agan narsa bo'ldi ya'ni makka fathiga sabab bo'ldi mana shu narsa chunki bu orada o'zi musulmonlar aytdikku ikki yildi ichida ish qilib tashlangan rasululloh sollallohu alayhi vasallam rumga maktub jo'natganlar forsga maktub jo'natganlar u yoqda yamanga sahobalar jo'natdilar bu yoqda bahraynga yuqorida aytganimizdek yahudiylardan tozalab oldilar arab yarim orolini hamma arab qabilalaridan tozalab oldilar o'rtada o'sha qo'tir tuyaga o'xshab bitta qurish qolib ketgan yakkamahov bo'lib hamma boshqa qabilalar taslim bo'lib bo'ldi bitta qo'tir tuyadek qurash qolib ketdi o'rtada o'sha quraysh bilan sulh borligigina rasululloh to'xtatib turgan yanchib tashladilar aks holda ana endi mana qurash sulhni buzibdi degan gap kelgandan ayni muddao bo'ldi deyapman yaxshi bo'ldi mana o'sha qanaqa qilib yanchsak ekan deb turgandik sulh borlik qilib turgandi bo'ldi endi qurayshni ham mana yiqitamiz deganlar makka fathi mana shunaqa boshlangan quresh shunda bu qilgan xatosini tushunib yetgan endi yomon bo'ladi degan biz bekor qildik shu huzaga qarshi banu bakrga yordam berib degan endi mana sizga savol qarang ana shu kofirlarni tentakligi sabab ularni farosatsizligi hamiyati millatchiligi sabab alloh taolo dinga yordam berarmikan ular ana shu paytda musulmonlarga hu'rak vazifasini o'taydi haligi baliqni ovlashlik uchun bunday qarmoqqa chuvalchang tiqilinadiyu kofirlarni hamiyati yana shunaqangi jinniligi o'sha hu'rak vazifasini o'taydi musulmonlar ularga hujum qilishligiga mana hozir ular ko'rinishidan yomon ish qildi huzaga hujum qilib lekin o'sha musulmonlarni foydasiga bo'ldi oxir ah, oqibat qurash xatosini tushunib yetgan banu bakrga yordam berganligini bu narsa rasululloh bilan sulhi buzilishligiga olib kelishligini bilgan abu sufyonni jo'natishgan sulhni yangilaylik deb bor uzr so'ra sure, biz bilmay qolibmiz unday bunday deb haligi madinaga borib Rasulullohning oldiga uzr so'ra sure deyishganda de, kattalar makkada jo'natishyapti abu Sufyonni. lekin u harakati pushga chiqqan chunki payg'ambarimizdan istagan narsasiga erisha olmagan va qurayshga qaytib kelib xabar qilgan uni tafsilotini keltirmadilar tafsilotini keltirsalar yaxshi bo'lardi o'shanda abu siyon kelgan yo'lda kelayotgan paytida de... haligi huzoadan rasulullohga xabar qilganlar borku quraysh xiyonat qildi o'shalarni uchratib qolgan qayerdan kelyapsan degan qo'rqib ketgan bu borib chaqib berdi degan u odam qo'rqib aytmagan ha boshqa joydan kelyapman men degan yo'q sen muhammadni oldidan kelyapsan degan abu abusiyon chaqirib berding to'g'rimi degan haligi odam qo'rqqanidan yo'q men hech narsa qilganim yo'q deb tan olmagan men muhammadni oldiga bormadim degan sallallohu alayhi vasallam abu sufyon haligi odam ketgandan keyin sekin turganda uni detektivligini qarangda tuyasini tuyasini o'sha huzaani odamini tuyasini tezagini parchalab ko'rgan bunday tuyani tezagini parchalab ko'rsa tezakni ichidan madinani xurmasini doni chiqqan abu sufyon aytgan bu aniq borib muhammadga chaqrib berdi bizni ustimizdan shikoyat qilib keldi bu degan muhammad bizga hujum qilishga tayyorlanyapti degan tezroq harakat qilmasak bo'lmaydi sulqni yanglamasak bo'lmaydi degan detektivli ko'ryapsizmi buni tuyani tezagini kovlab ko'ryapti aytmagandan keyin qayerdan kelayotganligini bilishlik uchun shunday qilib keyin madinaga kelgan qarang qanaqangi tomondan ushlamoqchi bo'lgan rasulullohni planini bilmoqchi bo'lgan qizini oldiga kelgan um habiba o'tgan darsda biz um salama d shuni um habiba ikkita uch avval umsalaba k um habiba umu habiba onamizni oldiga kelgan abu suynni qizi umu habiba oldiga kelib qizim qizim qilib rasulullohni planini bilib olmoqchi bo'lgan nima qilmoqchi ering qurayshga hujum qilmoqchimi deb ana shu uchun ham rasululloh sollallohu alayhi vasallam makkaga hujum qilinish niyatlarini hatto oysha onamizga aytmaganlar tushunyapsizmi hattoki abubakrga aytmaganlar eng yaqin odamlari abubakr roziyallohu anhu qizlari oysha onamizi oldiga kelib so'raydilar ey oysha rasululloh nima qilmoqchilar makkaga hujumni boshlayaptilarmi tayyorlan deganlar sahobalarga qayerga ketishlikni aytmaganlar hech kimga qayerga ketmoqchilar rasululloh deb abubakr qizidan so'raganda vla degan osha onamizdan ollohga qarsam men ham bilmayman tayyorlan dedilar boshqa hech narsa demadilar degan ko'ryapsizmi rasululloh sallallohu alayhi vasallam nima uchun shu darajada xavfsizlikni saqlaganlar bu odamlarga ishonmaslikdan emas bilganlar abu sufyon kelib mana shu qizidan so'raydi akasidan so'raydi ukasidan so'raydi boshqadan so'raydi gap tarqab ketib qoladi rasulullohni plani fosh bo'lib qoladi qurish keyin unga qarshi turishligi mumkin edi makka fathi biz o'ylagandek mana bu hozir biz tarixda ko'rgandek oson bo'lmasdi shuning uchun xotinlaridan ham berkitganlar eng yaqin zot abubakrdan ham berkitganlar odamlar hozir mana shu narsani tushunmaydi bir odamdan bir narsani berkitsangiz meni xoyin deb o'ylayapsizmi deydi olloh ko'rsatmasin dushmanni qo'liga tushing ikki uch marta uyoq buyog'izdan tok ulab tok bersin keyin aytasiz menga xoin kimligini sayorasiz hamma ma'lumotni chaqib berib sizga rahm qilib aytilmayapti bir narsalar sizga ishonilmagandan emas u u o'zizga foyda u men xoyinman sizga deb birdaniga unaqa to'nib teskari kiyib olmaydi u rasululloh ham o'rnida mana xotinlariga ham abubakrga ham aytmaganlar rejalarini mana chunki tasdig'i abu suyon kelib qizini oldiga ya'ni rasulullohni xotinlari umu habibani oldiga kirib sekin bilib olmoqchi bo'lgan ma'lumotni madinaga kelgan sulh bor hech kim teginmaydi ya'ni abu siyonga umuhamfo onamiz ham buni tushunganlarda birdaniga abu sufyon kelib shundoq bitta to'shakcha bo'lgan kichkinagina ustiga o'tirmoqchi bo'lganda shundoq tagidan sug'urib olgan abu sufyonni otasi bo'lmasam qarang aqidani qarangda mana shuncha yil ko'rishmagan otasi uni abu sufyon ajablanib to'shakni mendan qizg'andingmi meni to'shakdan qizg'andingmi qizim degan ya'ni mendek odam shunaqangi bir chang bosib yotgan to'shakka o'tirmasin endi otam deb yaxshirog'ini to'shash uchun tagimdan tortib oldingmi yoki shu chang bosgan to'shagingni mendan qizg'anyapsanmi degan aytganki qizi bu rasulullohni o'sha to'shagi degan o'tiradilar unga degan sen najassan degan o'tirmaysan degan ko'ryapsizmi mana qarang abu suyon yuragi parchalanib ketgan mendan keyin o'zgaribsan qizim deganda indamay chiqib ketgan bu juda yam qattiqlik aslida lekin nimaga bunaqa qilgan umu habiba abu sufyonga ko'rsatib qo'yganki u istagan narsasini ololmaydi u kishidan ya'ni rasulullohni oldiga bor endi rasulullohni xotinisan sen borib uni haligi ko'ndir demoqchi bo'lganda de, abu sufyon sulhni yangilashga makkaga hujum qilmasin deb o'sha xotinlari tomonidan bosim o'tkazmoqchi bo'lgan ana shu uchun umuhabiba onamiz bu yerda ko'rsatib berganlar bu narsada mendan sado chiqmaydi deb aslida ota mushuk bo'lsa ham alloh oyatda otangga yaxshi gapir degan uni deb demagan aslida shuning uchun ham aytyapmiz bugungi kunda takfirchilar kelib olib hoilarmha shu qissasini olib umum qilib oladi umum go'yoki har doim kirgan chiqqan dadasiga qarab ha najas yaxshimisiz onasiga qarab ha najas qalaysiz ana an shunaqa qilish kerak endi o'ladi hada muhabba shunaqa degan deydi ey nodon muhabbat onamiz siyosat <laughs> qilgan bu yerda u ya'ni abu sufyon <laughs> istagan narsasini u kishidan ololmasligini ko'rsatib qo'ygan boshqa o'rinlarda <laughs> aslida rasululloh alayhi abdulloh ubayni o'g'liga ham otangga yaxshi gapir <laughs> yaxshi muomila qil deganlar <laughs> munofiqni bolasiga ham yoki boshqa sahobalarni ham otasi onasiga mana satni qissasini o'tdik oyat tushgan karima degan yaxshi gap gapir degan umumiy siyosat unaqa emas kofir bo'lsa ham ota onaga bu xos bir siyosat bo'lgan bu narsa abu suyon chiqqanda abu bakrni oldiga borgan bor sen degan yaqinsan ayt rasulullohga degan albatta rasululloh nimaga muhammad deb gapirgan endi kofir bo'lgan chunki abu siyonda abu bakr men unday qilmayman degan rasululloh menga ham aytganlar aytganlari nima qilayotganlinglarini degan umarni oldiga borgan umar jahl chiqib ketgan men borib degan endi sizlarni himoya qilamanmi degan o'zi har doim umar qarshi chiqardiku chunki bunaqangi gaplarga mana sulhida ham qarshi chiqdi sen nima deyapsan sen degan men borib degan rasulullohni oldiga sizlarni shafoat qilaymi degan bor men hech qachon bu narsani rasulullohdan so'ramayman deganlar abu sufyon umidi puchga chig'ib makkaga qaytib ketgan ya'ni sulh yangilanmagan rasululloh qat'iy qaysar turib olganlar sulhni yangilamaymiz deb endi maqsad hozir rasululloh sollallohu alayhi vasallam ana shunda abu sufyonni shuning uchun ham umuman qabul qilmaganlar aks holda chunki bu yana bir ikki yilga sulhni yangilab kuch yig'ib olardi abu sufyon makka fath bo'lmasdi musulmonlarga nima naf quraysh Muslim... bilan bila sulh qilib o'tirishda endi sulh qilib musulmonlar qiladiganini qilib bo'ldi sulhdan maqsad nima edi da'vat edi to'g'rimi da'vat qilindi aksar odam iymonga keldi rum forsga da'vat qilindi madinani shimoliyu janubini sharqiyu g'arbini tozalab olish edi arab yarimi oi tozalab olindi yahud ham qolmadi arobiylar ham qolmadi hamma yoq tozalab olindi endi quraysh bilan sulh tuzib o'tirishga hojat yo'q endi aksincha kutib o'tirgandik sulhni buzishligini quraysh ayni muddao bo'ldi shuning uchun rasululloh umuman abu sufyoni taklifini qabul qilmaganlar payg'ambarimiz soallallohu alayhi vasallam qurash bilan g'azot qilishga tayyorlana boshlaganlar lekin maqsadlarini berkitganlar sahobalarga tayyorlaninglar deganlar nimaga tayyorlaniladi qayerga ketilinadi hech narsani aytmaganlar quraysh bilan g'azot qilishlikka tayyorlandilar makkada qurayshga hujumga shuning uchun ham rasululloh sallallohu alayhi vasallam maqsadlarini maxfiy qildilar toki qurayshga xabar yetmasin azmi qaror qilganlar rasulullohni va tayyorlanmasin quraysh shunga rasululloh sallallohu alayhi vassallam ularni bosib borishlikni istadilar chunki ularga g'olib kelish oson bo'lardi ko'ryapsizmi biz ketyapmiz deb turib ketilinmaydi jangga biz boryapmiz mana deb haligi to'ydan avval nog'rach olib hamma dushmanni o'zni boshizga yig'ib unaqa qilib borilinmaydi aksincha iloji boricha dushmanga ko'rinmay sezilmay uni nazarga tushmay harakat qilinadi bugungi kunda ikki toifada mana shu narsa zid shunga zid amal qilishadi birinchisi aytyapmiz manaqaraz davlatchilar orijlarda ana shunaqa qilib doimo mana vahima qilib hay deb ko'pirib ketyapmiz biz deb qarasangiz hech vaq bo'lmaydi ikkinchisi hizbiylarda haligi kemada ketayotgan ritserlarga o'xshab do'ng'illagan muzikani qo'yib olib o'zlariga o'zlari mahliyo bo'lib ma'ruzada ham shunaqa muzika uh, kliplarida ham shunaqa muzika o'zlariga o'zlari puch joat sharga o'xshab ishib ishib qoraga orqasiga hilpiragan bayroqni qo'yib olib xilofot deb yozib qo'yib uni ustiga gurillab ketaverishadi qarasangiz bu qilgan ishdan o'zi bunday bir tayin yo'q o'zi birday g'alvirni ko'tarsangiz natija yo'q o'zi bunaqa qilinmaydi hamma dushmanni boshiga yig'ib oladida keyin biz haqmiz deydi ikkalasi ham mana shu toifalardi ana shunaqa qilib o'zi parosatsizligidan butun millatlarni boshiga yig'ib oladida keyin biz haqmiz nega desa chunki kofir bizga karşı qarshi kurashyapti deydi shunaqa qilganmikanlar rasulullohmi butun qurayshu atrofda hamma qabilalarni qo'rqitib qo'yib abu suyonga aytib bil sen hozir biz boramiz makkaga deb hammani o'zlariga qarshi to'dalab keyin biz haqmiz deb shunaqa qilganmilar nima bunaqa beparosatlik qilinadi bo'lmasa shunday qilib mana maqsadlarini berkitganlar iloji boricha chunki talofat yetmasin musulmonlarga ham nima kerak musulmonlarga makka fath bo'lishi aniq olloh uni xudobiya sulhida o'zi va'da berib qo'ydi u aniq u endi shu aniq narsani ham iloji boricha yengilroq uslubda qilishga harakat qilish kerakmikan ha iloji boricha yo'qotishni kam qilib harakat qilish kerakmikan ana shu oysha onamizni rasululloh haqida aytgan so'zlarini tasdig'iki rasulullohga qachon ikki ish o'rtasida ixtiyor berilsa albatta yengilini tanladilar masalan qarang hozir rasulullohga makka fathi va'da berilgan hudasud ikki yil avval ya'ni icyu oltinchi yilda endi hozir vahma qilib borsalar ham fath qiladilar sezdirmay shundoq banogoh tasodifan bostirib borsalar ham fat qiladilar lekin agarda birinchi uslubga ko'ra fath qilsalar vahma qilib borib voy ketyapmiz biz deb muzikani qo'yib olib mana shunaqa qilib borsalar yo'qotish katta bo'lishi mumkin fath bo'ladi lekin sahobalardan qancha qurbon ketishi mumkin qurash chunki tayyorlanadi atrofda qabilalarni o'ziga chaqiradi yana qolgan piskanlarni qarshilik ko'rsatadi qurash qancha yo'qotish bo'lishi mumkin musulmonlardan ham quryashdan qancha yo'qotish bo'ladi uni ustiga keyin odamlarni ko'ngliga musulmonlarga nisbatan nafrat kirib qoladi o'ldirdi qavm qarindoshimizni deb shahar fath bo'lgani bilan qalblar fath bo'lmaydi endi ikkinchi uslubga ko'ra borsalar imi jimida hech kim sezmay qolsa shundoq tap pitib bosib kirsalar odamlar dovdirab qoladi uncha yo'qotish bo'lmaydi shunday bo'ldi ham mana yani, hech uncha yo'qotish bo'lmadi o'ldirilmagan yani. hech kim illo ibn valid boshchiligidagi musulmonlarga bir qarshi chiqqan mana shu banu bakrdan islomga ashaddiy nafrati bor mushriklar bo'lgan o'shalarni yani. besh ho'ntasi o'ldirilgan lekin boshqa unaqangi qatl bo'lmadi sahobalardan ham hech kim bo'lmagan makka fathida o'n ming sahobiy hujum qilib borgan faqat ikkita sahobiy o'sha holi valid boshchiligidagi sahobalardan yo'lda adashib qolganda o'sha banu bakrdan kofirlar ushlab olib o'ldirib yuborgan ularni so'yib yuborgan ular ham yo'lda adashib qolganligi uchun chekkaga chiqib qolganligi uchun qatl qilindi ko'ryapsizmi hech qanday yo'qotishsiz fath bo'ldi makka ana rasulullohni mana shu xislatlari qaysiki o'rinda ikkita ishni işte birini tanlashga ixtiyor berilsa buni qilsangiz ham bo'ladi buni qilsangiz ham bo'ladi nima endi biz haqmiz biz haqligimizni ko'rsatib qo'yish kerak deb faqat qiyinni tanlash kerakmi mayda oson yo'l turganda tog'i toshdan oshib borish kerakmi ha desa haq shunaqa bo'ladi deb hozirgi odamlar ishi shunga o'xshaydi mana shu yuqoridagi toifalarni ya'ni hech yo'qotishsiz makka fath bo'ldi mana alhamdulillah mana shu maqsadlarini mana qarang asosiy tagida yotgan narsa bosib borish toki quryishga g'olib kelish oson bo'lsin qonlar to'kilmasin baladil harom hurmati poymol bo'lmasin ya'ni makkani hurmati haramda shu to'polon bo'lmasin endi aytdiku mana terrorist terrorist deyishadi shayx usam ibn ladun i a bu yerda haqiqiy terrorist qarasangiz oli savut aslida haramda bir mingto'qqiz yuz yetmish to'qqizinchi yilmidi haligi juhaymann o'taybiy boschiligidagi mahdiylikni iddo qilganlar chiqqan paytda bir ming to'qqiz yuz yetmish to'qqizinchi adashmasam shu o'shanda u mahdiylikni iddao qilganda to'g'ri haramda qon to'kdi u boshladi haramda qon to'kishlikni lekin üstü, üstü bu yerda saudiya hukumati oshirib yuborgan ular o'zi bir ikki yuzta uch yuztacha odam bo'lgan tanklar bilan haramni o'rab olib saudiya hukumati fransiyani angliyani chaqirib kelgan bu yoqqa birdan birdammani dadasini chaqirib kelgan haramga ular yordam bergan reja qilgan taktika tuzgan tanklar bilan haram minoralarini bombardimon qilingan hasa terroristlar kiribolibdi ichiga a o'shanda usama ab aytganda ey odamlar degan bu odamlar u haligi shovvozlar h'sha yuqorida şey aytganimdek hizbiydek yoki davlatchilarga o'xshagan shunaqangi haligi e, unday musiqa eshitib boshqa qilib shijoat qo'zib ketganlar a bularni oldiga xususan ibn bozni shogirdi bo'lgan o'shalarni bittasi deyilngan kattalari ya'ni mahdiylikni do qilganlar bularni oldiga olimlarni kirgizib yuboringlar birinchi shunday qilib ko'ringlar olimlar kirib ularga tushuntirsin degan mahdiy hech qachon makkada qurol ko'tarib bay'at olmaydi mahdiyni rasululloh aytganlar uyni ichidan kovlab olib chiqib bayat berishadi unga va ularda mahdiyga bayat bergan odamlarda ham naki qurol bo'ladi deganlar naki ularni adadi bo'ladi to'rt beshta işte ulamolar uni ushlab bayat berishadi mahdiyga hatto uxlayotgan odamni uyg'otishmaydi deganlar u to'polon qilishni qo'ying haramda o'q otib tobutga avtomat solib olib kirib hadislarda sahih hadislarda turibdi bu narsa kirib uni o'sha johillarga aytinglar ular bu narsasidan to'xtaydi degan a to'xtamasa keyin xos hujum qilinadi degan tanklar bilan minoralarga bombardimon qilib nima kerak haramni hurmatini poymol qilib o'sha yerda keyin hojilar bormi kim bor hammasini tarrallatib otib o'ldirib yuborilingan haramda u kim o'shalarga qo'shilgan a musulmonlar ham bilmagan endi o'sha mahdiy ekan deb bayat berib yuborgan o'sha yerdagi tavof qilayotgan musulmonlar hammasi bayat berib yuborgan madiy aka mahdiy deb xursand bo'lib ketib hamasini o'ldirib yuborshgan bayat bergani ham boshqasini ham ohqasiniham ham ushlab olib qamab yo'q qilib yuborishgan u chiqarilmagan u ma'lumot juda katta qatlom bo'lgan haramni ichida endi mana qarang kim terrorist ekan deypti mana shunaqa qonxo'r odam musulmonlarni o'ldirib yopidi deydi aksincha o'sha musulmonlarni o'ldirilishlikka haramni hurmatini poymol qilishlikka qarshi bo'lgan o'sha usama bin ladin a endi hozir aytayotganligim mana rasulullohni ham qon to'kadi odam o'ldiradi undaydi bunday dedi deb qurashni tuhmat qilgan qarasangiz rasululloh shuni aksini qilyaptilar mana qurayshga shunday bildirmay pistirmada bostirib boryaptilar toki qon to'kilmasin haramda maqsad qon to'kish emas maqsad quryishni o'sha kufridan shirkidan haramni tozalash edi chunki mana shu ko'rinishlardan biri rasululloh maqsadlarini maffiy qilganlilar oyishaga aytganlar tayyorla meni deganlar narsalarimni ketaman deganlar a'ni g'azotga chiqishlik uchun va buni birovga aytma deganlar ya'ni men tayyorlayotganligimni yani, nimaga ketyapti rasululloh aytmaganlar o'zi shundoq ham lekin meni tayyorlayotganingni ham aytma hech kimga deganlar ikkinchisi musulmonlarni ham qo'zg'aganlar tayyorlaninglar ketamiz bir joyga deganlar lekin qayerga ketishliklari yo'nalishlari maqsadlarini aytmaganlar uchinchisi rasululloh sollallohu alayhi vasallam sakkiz kishidan iborat kichkinagina bir guruh tayyorlaganlar sahobalardan batnu uzum degan joyga ularni jo'natganlar bu zihoshab va zil marva degan joyni de orasidagi yer bu madinadan uzoq joy rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'sha hijriy sakkizinchi yilda ramazon vaqtida bo'lyapti bu makka o'zi ramazonda fath bo'lgan o'sha makkaga fathga ketishdan avval o'sha batnu izm degan yoki uzum degan joyga sakkizta sahobiyni jo'natyaptilar nima uchun qarang ishlari yo'q u yerda rasulullohni toki odamlar o'ylasinki rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'sha tomonga qanaqadir bitta qabilaga hujum qilgani ketyaptilar makkaga aks taraf bo'lgan u va manavi o'sha sakkizta guruhni jo'natganliklari o'shalarni armiyasini borib o'sha yerdagi kofir qabilalarni ya'ni xabarini bilib kelish uchun jo'natyaptilar degan gap tarqasin qurayshga shu gap yetsin ha bizga hujum qilmoqchi emas hozir boshqa joyga hujum qilyapti ekan yani. demak har yer bizga hujum qilmaydi tayyorlanyapti degan gap baribir chiqib qo'yadiku endi madinada ham chunki kofirlarni quloqlari bo'lgan munofiqlar bo'lgan masalan ana shularga shunaqa gap tarqasinki qayerga chiqyapti ha degan joyga qarab chiqyapti ko'ryapsizmi qureysh shohida yursa haligi tuyani tezagini titkilab abu sufyon rasululloh salllohu alayhi vasallam bargida yurganlar ko'ryapsizmi qanaqangi ustidan kulib ish qilganlar kofirlarni m degan joyga sakkizta shobiy jo'natyapti sakiz sahobiy nima qilgan aylanib ham qaytib kelgan hch nara yo'q ekanku rasulloh niga jo'natdilar bizga berd hech nasa yo'qekan deb qaytib kelishgan lekin hamma yoqqa gap tarqagan hali beri qulaysga hujum qilmaskan tayyorlanyapti u lekin boshqa joyga ketdi mana boshqa joyga xabar to'dalagani odam jo'natdi mana deb hammani ko'zini shamg'alatganlar endi hozir shunaqa qilsangiz odamlar sizni qo'rqoqqa chiqaradimi mak bo'lsang ayt nia qilayotganingni qayerga ketayotganingni deydi ahmoqman sizga qayerga ketayotganini nima qilayotganimni aytib u siz uchun yoki o'zini nafsi uchun ish qilgan odam bo'lsa o'zini mardligini ko'rsatadi nima deysan mana men deydi bundoq uydg olib arqalarni ko'rsatib qaman men qayerda yuribman mana deb ahmoq odam shunaqa qiladi nima siz maqsadingiz o'zizni nafsingizni ko'rsatishmi mardligingizni yo'q maqsadiz dinga ish qilishmi odamlarni ana shunaqangi chuv tushirib ketiveradi xullas mana rasululloh o'sha tomonga odam jo'natdilar mana o'ylaganlar o'yladiki rasululloh o'sha tomonga qarab ketgan dedi ana shu paytda keyin o'zicha ba'zi unaqangi siyosatni bilgan bo'lgan yoki ba'zi o'zicha bunaqangi xabarlarni tanib yurgan odamlar o'zi aqllilik qilmaslik kerak ha rasululloh bu yerda aldadilar o'zi u yerda emas unday bunday deb o'zia aqllilik qilib chiqadi qarasangiz indamang kofir aldandimi aldanib yuraversin yaxshi bo'ldi deng masalan hozir sizni izlaydi falon joyda deb gap tarqatadi yaxshi bo'pti yaxshi indamang yursin o'sha yerda deb izlasin burni yerga ishqalab haligi chumolini uyasigacha kavlab ko'rsin shu yerda bormikan deb o'zicha chiqib mardlik qilmang men yerda emasman men deb indamang izlasin burni yerga ishqalab izlasin mana mana rasululloh shuning uchun ham xabarni hech kimga aytmaganlar payg'ambarimiz salallohu alayhi vasallam keyi chiqqanlar sahobalar bilan makka tomonga qarab chiqyaptilar qarang endi bu qiziq narsa bo'lganda um, min, o'n ming askar bilan hozir ko'rasiz shundoq rasululloh makkani biqinigacha yetib boradilar qurayshni hali xabari yo'q xavfsizlikni qays qay darajada olganliklarini ko'ryapsizmi ma'lumot chiqib da, ketishligini qay darajada oldin olganliklarini ko'ryapsizmi o'n ming um, min, askar bilan hujumga ketyaptilar quraysh xabari yo'q hali bu narsani biz haybar g'azotni ham o'tdikku g'otofon tomonga qarab rasululloh sollallohu alayhi vasallam askar jo'natib yubordilar haybardagi yahudiylar o'ylayaptiki musulmonlar g'atafonga ketdi ketmonni ko'tarib yuribdi haybardagilar yahudiylar rasululloh shunday bostirib kiryaptilar odamlar ishga ketyapti ketmon ko'targan lapotka ko'targan quroli yo'q hech kimni qo'lida tamom shundoq yiqildi uslubil mubog'ata mubalag deyiladi buni ya'ni banogoh bosib borish uslubi o'zim ko'rgan narsamda e, mana misrda amni davlatda o'tiribmiz kechqurun soat uchda ular hujumga ketadi xavfsizlik xizmatidagilar endi doim bizni tergov qiladigan katta zobitni ovozi tanish yuzini ko'rmagan bo'lsakda shunday kelyaptida yu askarlarga aytyapti tayyorlaninglar ketamiz deyapti bunday devorga qulog'imni qo'yib de eshitib o'tiribman yonimizdada endi u tayyorlaninglar ketamiz deyapti soat uch kechqurun ya'ni bomnod vaqtida hujum qilishadi har doim qayergaligini aytganligi yo'q hech kimga bu ko'ryapsizmi mana qarang hattoki endi u o'sha e, holatda shunaqangi darajada bular ish qiladiki ketayotganda ham qayerga ketayotganini aytmaydi kimni olib kelish kerakligini aytmaydi borib ushlagandan keyin ko'radi o'sha yugurdak askarchilar ham kimni olib keladi qayerga olib ketadi keyin ko'radi bu narsalarni bu ya'ni bu hayotda yashab ko'rganligimiz uchun aytyapman hattoki shofirlarga aytishmaydi olib ketishyapti bizni ko'zimizni boylab olib borib ya'ni hujjatlarga deport urib chiqarib yuborishlik uchun olib ketyapti shofirga qayerga olib borish kerak nima qilish kerak so'zma so'z aytib ketyapti o'ngga bur chapga bur u yoqqa kir bu yoqqa kir ko'zimiz bog'liq ko'rganligimiz yo'q lekin shuni aytib qo'ysa bo'ladi palon joyga boreb yo'q aytmaydi ko'ryapsizmi qanaqangi ish qilinadi katta bo'lmasam davlat hech kimdan qo'rqayotgan joyi yo'q lekin xavfsizlik o'z nomidan xavfsizlik uni ma'lumoti hech kimga chiqmaydi aytdiku tergov vaqtida yozib oladi so'zlarizni keyin bir kuni bunday derazadan qarasam bir apparatdan haligi qog'ozlarni ul qilib chiqarib yuborishyapti undek bo'lib qog'ozlar maydalanib ketyapti keyin xos musirchi kelyapti qarang xos musirchi musirchi ham o'sha xavfsizlik xizmatiga oid musirchi kelyaptida ana shu qog'ozlarni musirga solib xos musirga olib ketyapti o'zi bir joyga olib borib tashlayapti xos musirchi u oddiy tozalovchi emas tergov vaqtidagi savol javoblar yozilgan qog'ozlar yozib oladiyu tergov vaqtida ana shuni shunaqangi maydalab tashlab xos musorchi bilan bir joyga jo'natib yo'q qilyapti ko'ryapsizmi shu darajada maxfiy ish qilinadi da. kofir davlatlar tizimida ham endi musulmonlar qo'lida bugungi kunda kuch yo'q zaif dushman qay darajada ko'p har qadam to'la dushman har yonga qarasangiz dushman batariqa bunaqangi ish qilishligi kerak ya'ni shu darajada qattiq xavfsizlikni ehtiyotni olib ish qilishligi kerak buni biz aslida o'sha xavfsizlik darslarida ham ya'ni hamma tayyorlandi rasululloh mana tayyor bo'linglar dedilar yo'lga tushdilar rasululloh sallallohu alayhi vasallam keyin shunda yo'lda ketayotganlarida sahobalarga aytganlar qarang mana qayerga ketayotganliklarini qurishga ketyapmiz makkaga ketyapmiz deganlar va endi mana duo qildilar ko'rdingizmi mana ollohim yordam ber hasbilloh bemalol kel olloh o'zi asrasin deb osongina og'izni bir chekkasidan duo qilib qo'yib a keyin boshga balo kelsa anna haza deb o'tirasiz qaydan keldi naga bunday bo'ldi deb rasululloh qarang qachon duo qilyaptilar shuncha sabablarni olib ehtiyoti qilib xabarlarni berkitib keyin lohollohim quloqlar ko'zlar xabarlarni olib ketuvchi ya'ni ayg'oqchilar hammasini qurayishdan ushlagin ey robbim toki biz ularni shaharda bosib boraylik ularga deganlar mana qachon duo qilinyapti ollohim asrasin allohim ularni ko'zini ko'r qil qulog'ini kar qil deb hozir kofirni oldida turib oladida musulmon haligi oyatni o'qiveradiularni o'ng tomonidan bir to'siq qildik chap tomonidan to'siq qildik ularni o'rab tashladik ko'rmaydiganlar bo'ldi deb qaytaraveradi ha deb shu oyatni qarasangiz ma'lumotlarni kofirni oldiga e sochib qo'ygan o'zi o'zi haqidagi ma'lumotlarni musulmonlar haqidagi ma'lumotlarni ha keyin kofir kulib ushlab uni bilgan ishini qiladi a keyin o'tirib yig'laydi musulmon ann nimaga bunday bo'ldi deydi men o'qidimku duolarni deydi tonggi zikrni o'qidim deydi tungi zikrni o'qidim deydi qarang qachon o'qish kerak tonggi zikr tungi zikrni yani ana shu darajada qattiq ehtiyotni olib xavfsizlikni qilib ma'lumotlarni yashirib undan keyin endi duo qilinadi mana rasululloh bu chiqishliklari ramazon oyida bo'lgan muborak mana hijriy sakkizinchi yilni ramazon oyida ramazon farz bo'lib bu bo'lgan hijratni ikkinchi yilida ro'za tutilgan ro'za holda chiqishgan mana a o'ninchi kunida bo'lgan ramazonni hozir aqllilar keladi ey ramazon kelyapti tinch o'tirsanglar bo'lmaydimi deydi hamma jang ramazonda bo'ladi shuni bilib oling ramazon futuhat oyi islomdagi eng buyuk jang birinchisi badr ramazonda bo'lgan eng oxirgi buyuk janglardan biri makka fathi ham ramazonda bo'lgan ramazon sizga faqat haligi qalblarni yumshatadigan ma'ruzalar bo'ladigan oy emas mana ramazon futuhat oyi ramazon faqat sizga haligi qissalar aytib beriladigan oy emas u nusrat oyi u g'alaba oyi u bo'masam boshqa vaqt qurib ketgan mana bir oy kutib tursalar bo'maydimi o'zi o'ninchi kelib qolgan mana yigirma kun kutsalar tinchgina hayitlarni o'tkazib ketadilar bo'lmaydimi shu yo'q ibn qoyim ioih boshqa ulamolardan ham kelgan bu hamma ulamolarni so'zlari desak ham bo'ladi aytganlarda o'zi inson muhim ishlarni qilishga ramazon oyidan foydalanish kerak chunki ollohni rahmati yog'ilgan oy shaytonlar kishalangan oy jahannam eshiklari berkitirilgan jannat eshiklari ochilingan oy mana bu paytda kofirlar zaiflashadi shuning uchun da'vatdagi hujumni ham v yoki jihoddagi hujumni ham yoki bir muhim ishlari hijrat qilmoqchisiz masalan ramazonga mo'ljallang kofirlarni shaytonlari berkingan ko'zlari ko'r quloqlari kar bo'ladi yordam bo'ladi hijrat eshiklari ochiladi odamga jihod eshiklari ochiladi shaytonlari kofirlarni kishanlangan bo'ladi yani ana shu uchun ham ramazonda bu narsani rasululloh ayni qasddan mo'ljallaganlar u tasodif emas bu shunchaki bo'lmasam o'zi o'ninchisida chiqyaptilar yigirma kun kutsalar tugab ketadi i̇şte, hech narsa o'zgarmaydi yigirma kun bilan hijratni sakkizinchi yilida bo'lyapti mana bu Orada demek, Ona, busulup, ha, ha, oradan ikki yil o'tdi demak sulhdan keyin mana sulh o'z o'zidan buzilib hujum qilyaptilar o'n ming askar mana qarang ikki yil avval hudaybeyga nechi ming kishi bilan borganedilar bir yarim mingta bor yo'g'i bir yarim mingta ha endi oradan ikki yil o'tyapti sulhni natijasini qarang o'n mingtaga aylanib boryaptilar tinchlikni ta'siri mana bu narsa o'n ming askar sahoba kiromlar bilan ketdilar makkaga makkaning fathi ramazonda bo'ldi ulamolar bu narsaga ittifoq qilgan ya'ni o'sha yigirma kunni ichida yetib borganlar makkaga borib hujum qilib makkaga kiringan lekin aynan qaysi kuni fath bo'lganligida ixtilof bor bu o'n uchdan o'n sakkizinchisigacha degan ixtiloflar bor demak qarang agar o'n uchinchisida fath bo'lgan deyilsa uch kunni de ichida yetib borganlar makkaga qanaqa tez yurganlar ko'ryapsizmi toki yo'lda o'sha choparlarni ham ulardan avval yetib borishlik uchun samolyot <laughs> yo'q <laughs> vertolyot yo'q poyezd yo'q moshina yo'q otda tuyada piyoda ketilingan o'n ming odam bilan o'ninchi kuni madinadan chiqib o'n uchinchi kuni makkaga yetib borish to'rt yuz kilometrga yaqin masofani bosib o'tish bir kunda yuz kilometrdan ortiq yurilingan qarang tasavvur qilyapsizmi qanaqa tez yurishga to'g'ri kelgan bu ha hop o'n sakkizinchisida bo'lgan degan ikkinchi so'z o'n sakizinchisi makka fath bo'lgan deganimiz bilan uncha uzoq emas sakkiz kun ichida sakkiz kun ichida yetib borilinyapti kuniga ellik kilometrdan salkam masofa tushadimi salkam shuncha kuniga ellik kilometrdan yurish kerak bo'ladi piyoda odam bir soatda besh kilometr yursa ham kuniga ellik kilometr yurishliki uchun o'n soat to'xtamay yurish kerak bo'ladi tushunyapsizmi kuniga ellik kilometr yurishligiz uchun piyoda odam bir soatda o'rtacha tezlikda besh kilometr yursa o'n soat to'xtamay yurish kerak bo'ladi dam olgan namoz o'qigan boshqa qilgan lekin shuncha tezlik bilan yana o'n mingta odam besh ta odam emas bu shuncha odam tartib intizom bilan olib ketishni o'zini qarang endi iymon ana shunaqa paytda dosh beradida bu narsaga shunda mana bu yerda xotim i abu baltaani qissasi sodir bo'lgan mana qarang ya'ni rasululloh shuncha ehtiyotni olib kofirga xabar bormasin deb turibdilar xotim in abu baltaa bitta ayoldan maktub jo'natib yuborgan kofirlarga rasululloh ketayotganligini xabar qilib payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam madinadan chiqdilar shunda vahiy tushgan rasulullohga xotib abu baltaa qurayshga maktub jo'natib yubordi qurayshga rasululloh sollallohu alayhi vassallam makkaga qarab chiqqanliklarini azmi qarorlarini sotib qo'yganlar qurayshni diyorlariga hujum qilib borayotganliklarini mana imom buxoriy sahihida keladi ali ali anhuda anhu aytadilar rasululloh meni zubayr va mehdodni jo'natdilar tez ketinglar deganlar raatuxoh degan joyga boringlar madinani tashqarisidagi bir joy bu o'sha yerda bitta ayol ketyapti deganlar ayolda maktub bor uni olinglar deganlar ayoldan aytganlar otlarimizni choptirib bir birimizdan o'zib ketdik degan haligi ayolga yetib olaylik deb makkaga xabarni sotib qo'ymasin toki rovza o'sha yerga yetdik rovza xoh degan joyga qarsak rostdan bitta ayol o'tiribdi endi bunda vahiy bilan bo'lyapti bu narsa ko'ryapsizmi yani mana qachon alloh tomonidan g'ayri ishlar bilan yordam berilyapti qo'ldan kelgan oddiy ishlarni tutgandan keyin oddiy sabablarni tutgandan keyin endi g'ayri sabablarda sabablarni olloh o'zi yordam beryapti hozir u ayol kutib o'tirmaydi sahobalar meni hoqda kelib ushlab ketsin deb rasululloh uni o'sha yetib borish joyini xabar qilganlar sahobalar yetib borganda tushunyapsizmi rasululloh sahobalarni chiqarib yuborgan paytda u ayol hoqda bo'lmagan u ayol yetib boradi ro'zatul hoqga sahobalar yetib borguncha to'qnashish sodir bo'ladi hisob kitob bilan aytilgan bu demak ayol yo'lga chiqqan sahobalar ayolni orqasidan yo'lga chiqyapti ot choptirib ketishyapti ayol rozatilohga yetib borganda sahobalar ham o'sha yerga yetib boryapti unda maktub bor olib kelinglar deganlar e nega ayolni jo'natgan xotim chunki odatda ayollarda shubha tug'ilmaydida bunaqa paytda shuning uchun ayolni jo'natgan xotim bor aytishgan ahlijil kitab maktubni chiqar deyishgan ayol menda hech qanaqa maktub yo'q degan shunda aytganki maktubni chiqarasan yoki kiyimlaringni yechib tashlaymiz yalang'oh ye qilib tashlaymiz degan mana shuni aytdik ulamolar mana shundan olganki xavfsizlik uchun erkak kishi ayol kishini tintuv qilishligi joiz kerak bo'lsa masalan bitta ayoldan shubha tug'ildi ayol yo'q oldimizda nima qilamiz erkak tekshiradi iloji yo'q chiqar ishinga nima bo'lsa deydi chiqarmasang kerak bo'lsa yap yalang'och qilib tekshiraman hozir deydi taqvosini qiladi ollohdan qo'rqib ko'zini yumib turadida chiqar deydi nima bo'lsa deydi ana shunaqa qilib erkak kishi ayol kishini tergov qilishligi ki joiz mana ma'lumot olishlik uchun kerak bo'lsa do'q po'xsa qilib uni mana shunaqa qilib yechintiraman deb kul qo'rqitishligi ham joiz bo'ladi haligi ayol qo'rqqanidan endi yalang'och qilib tashlashmasin meni deb maktubni chiqarib bergan sochini o'rimiga tiqib qo'ygan bo'lgan maktubni sochidan chiqarib bergan qarang shu darajada ehtiyotni olganda u ham ya'ni qo'limda bo'lsa kiyimimda bo'lsa oliolishadi deb endi sochni ichiga kimni xayoliga kelai qarang sochini ichiga o'rab tashlagan maktubni o'shani ichidan chiqarib berdi maktubni olishgan payg'ambarimiz sl alayhi vasallamni oldiga olib kelishgan rasululloh bundoq ochib o'qittirsalar xotim abu baltadan makkadagi mushriklarga rasululloh sollallohu alayhi vasallam ularga hujum qilib ketayotganligini xabar qilgan shunda payg'ambar mayhi aaam bu nimasi endi ey xotib deganlar xotib munofiq bo'lmagan bu kishi murtad bo'lmagan shuninguchun ham rasululloh mana qarang ana shu hujjat qoim qilish deyiladi bitta odamni birdaniga ushlab kallasini olib tashlamasdan to'xtachi nimaga bunday qildi bir haligi tajribadan o'tmagan odam bo'lsa ekan mayli chunki tajribadan o'tgan katta sahobiy edi bu xotib nima bo'ldi ey xotib nima qilganing bo'ldi deganlar shuncha ehtiyotni olib yashirib turibdilar rasululloh qarang agar shunaqa vaziyat hozir biz hayotimizda bo'lib qolsa o'ylanmay o'sha odamni kallasini olgimiz keladi to'g'rimi tushunyapsizmi qarang shuncha ehtiyotni olib turibsiz hayot mamot masalasi ummat masalasi shunda bitta odam shaxsiy o'zini ishi uchun parsitib bir joyda bir narsani gapirib o'tiribdi qarsangiz deb turib shu urib uriborgii keladida to'g'rimi kallasini ozgisi keladi e qanaqa odamsansan deb lekin o'shanda mana asablarni hissiyotni jilovlash kerak hozir bu yerda rostdan ham ummatni muammosini xotim au balta o'zlarini muammolarini ummatni muammosidan ustun ko'rib qo'yganlar bu tan olish kerak bo'lgan narsa u kishiga tanish uchun aytmayapmiz u kishi kechirib qo'yilgan lekin voqelik shu bo'lgan u kishi aytganlarki mana yo rasululloh shoshmang menga o'ldirib yubormang meni men qurayshdan bo'lmagan kishiman aslida qurayshni o'zidan emasman men a siz bilan boshqa muhojirlarni bo'lsa qurashni qarindoshlari bor ularni o'sha makkada qolib ketgan ahli oila mol mulkini himoya qiladi meni hech kimim yo'q qurayshda shung uchun ham nasabdan bu narsa menga yo'q bo'lgandan keyin himoyachim makkada shu ularda bir meni qo'lim bo'lsin dedimda de. shu meni qarindoshlarim yani bol bor bo'lsa makkada bola chaqalarim bor degan mol mulklarim bor o'shalarni himoya qilsin dedimda de, yo rasululloh degan ko'ryapsizmi buni qarang o'zlarini manfaatlarini o'ylab ummatni manfaatini fosh qilib qo'yyaptilar bu ummatga zarar bu u kishini shaxsiy manfaatini oldida lekin bu xato qilish bo'ldi bu sotish bo'lmadi bu bu o'zi bunaqangi kufr narsa ham bo'lmadi bu chunki hozir xoim baltaa quyashga bir xabarni aytib qo'yyapti xolos bu ya'ni masalan islomga qarshi ish qilgani yo'q u bir xabarni aytib qo'yyapti bu ya'ni xabar uni ustiga hozir aytib qo'yilngan taqdirda ham aytdiku musulmonlarga unaqangi katta zarar ham bo'lmasdi faqat quryash bilib qolib tayyorlanardi shuning uchun ham rasululloh sallallohu alayhi vasallam eshityaptilar xoti gapini mana shunda xotib aytdilarki men bu narsani kufrdan qilmadim yo rasululloh va dinimdan murtadlikdan qilmadim deganlar mana bu mutashobih gaplarda qasdni roli borligiga dalil masalan bugungi kunda bitta odam chiqyaptida demokratik deb gapiryapti demokratiya islomdan deyapti masalan o'zicha demokratik davlat qilamiz deyapti ayni shuni o'zi bilan takfir chiqarolmaysiz unga tushunyapsizmi demokratik davlat qilamiz demokratiya e, bu bizga kerak deyotgan odamni hamma narsasini qo'yib boshqa narsasiga qaramay ayni shu gapi uchun kofir deyolmaysiz deyapman bugungi kunda takfirchi havoritchi uzr yo'qchilar ana shuni tushunmaydi nima uchun unday deyaolmaysiz chunki demokratiyani asli istilohiy ma'nosini qo'ying siz lekin xalq ichida tarqagan bugungi kundagi ma'nosi shuki hammaga o'zini erkinligini berish degan ma'nosi xalq shunaqa tushunadi demokratiyaham to'g'rimi bitta odam musulmon bo'lsa bilganini qilsin musulmonligini qilsin mushrik bo'lsa mushrikligini qilsin yahudiy bo'lsa yahudiyligini qilsin xristian bo'lsa xristianligini qilsin hamma o'zi uchun javob beradi birov birovni yukini ko'tarmaydi bu narsalarga o'xshab ketadigan oyat hadislar islomda ham bormi masalan alloh taolo oyatda la ikroha fil din degan dinda majburlash yo'q yoki unga o'xshagan oyat hadislardan biri mana laysa alayka hudahum odamlarni hidoyati sizga emas degan sizga topshirilmagan nima endi odamlar iymon keltirmasa siz o'zizni o'ziz halokat qilasizmi degan bunga o'xshagan qancha oyat hadislar bor zohiridan hamma erkin o'zi bilganini qiladi degan hisni beradi to'g'ri demokratiya aslida undan yomonroq narsa ya'ni hamma istagan qonunni chiqaradi istagan ishni qiladi bilgan haromxo'rligini qiladi degan narsa lekin aslida xalq ichida tarqalgan urfda unaqa ma'nosi tarqamagan demokratiyani ana shu uchun demokrat degan nomni o'zi bilan takfir chiqar olmaysiz bitta odamga u ikki uch xil ma'noga tortsa bo'ladigan narsa nima maqsadda aytdi uni nima uchun aytdi uni ehtimol al harboda deyilgandek jang hiyla deyilgandek hiyla qilib kofirlarni go'yoki rozi qilmoqchi bo'lib aytayotgandir siz yindir, gapt, koyun, bulsun, bu yerda endi ha kofiring rozi bo'lmaydi degan gapni qo'ying shu masalani yeching u shunaqa deb o'ylayapti kofir rozi bo'lsin bo'lmasindan qat'iy nazar u shunaqa deb o'ylayapti masalan misrda mursiy muhammad mursiy prezident bo'lganda demokratik davlat qilamiz biz dedi ayni shu gapi uchun unga taklif chiqarib bo'lmaydi to'g'ri masalan sulaymon ilvon boshqa olimlar takfir chiqardi unga bu gapi uchun emas nasoniylar bizni birodarimiz dedi boshqa bundan ko'p boshqa noto'g'ri juda katta yomon gaplarni gapirib yubordi lekin ba'zi taklif chiqarmadi nima uchun chunki bu odam siyratidan ma'lum islomga foydam tegsin degan odam bechora shuning uchun o'lib ketdi bu odam mana shu uchun unga ehtimollik gap bilan takfir chiqarilmaydi bizda qoida bor ehtimol sobit bo'lsa hujjat soqit bo'ladi yani, hujjatlikka yaramaydi u gap shuni o'zini olib olib kofir deyaolmaysiz xususan bugungi kunda mana qarang ba'zi shu demokratiyani iddo qilayotganlar demokratiya bir araj deb chiqyapti ya'ni bir vosita deyapti ya'ni biz uni islomni odamlarga o'sha diktatorlikdan ko'ra har qalay islomni erkinligini berish uchun bizga bir, bir vosita deyapti ho'p endi siz qo'ying u yaraydimi o'sha islomni erkinligini berishga yaramaydimi uni qo'ying siz u boshqa mavzu shu odam demak demokratiyaga rozi emas o'zi mana faqat uni o'ylayaptiki vosita deb maqsadga erishishlikka buni men to'g'ri qilyapti deayotganim yo'q lekin shu shubhasi bormi uni shu maqsadi shumi demokratiyadan siz aytayotgan haligi demokratiyani iloh qilish darajasidagi maqsadi yo'qmi shu gapi uchun unga taklif olmaysiz dalil bu narsaga deyapmiz mana xotimni abu bala mana shuni rasulullohga ajratyaptilar shaxsiy maqsadini ro'yobga chiqarish uchun shaxsiy maqsadini ro'yobga chiqarish uchun bir ishni işte, qilish bor ekan lekin endi islomga nafratdan qilish bor ekan tushunyapsizmi farqni musulmonga qarshi kofirga ish qilgan odam kofir bo'ladi deyiladi ho'p qachon musulmonga nafratdan qiladi ana an shu narsani ixtiyordan qiladi ana shunda kofir bo'ladi ha endi majburlikdan urib tepib zo'rlangandan qildi masalan yoki bola chaqasini o'ylab hozir masalan shunaqa vaziyatga tushadi musulmon odam olloh asrasin ushlab oladida bitta musulmonni agar deydi kattang kimligini aytmasang sheriklaringni sotmasang xotin bola chaqangni ham olib kelib qamaymiz deyd olib kelib xotiningni zo'rlaymiz ko'z o'ngimizda deydi qizingni zo'rlaymiz deydi olib kelib deydi musulmon odam bu yerda achinib ketadi dosh bermaydi iymoni uncha muncha odamni sotib qo'yadi musulmonlarni qizini o'ylaydi xotinini o'ylaydi bolasini o'ylaydi ana shu paytda uni siz kofir deya olmaysiz gunoh qildi e, unda gap bo'lishi mumkin emas gunoh qildi u odam u katta gunoh qildi tavba qilish kerak u lekin kofir emas u nima maqsadda qilgan u islomga nafratdan qildimi achingandan o'zini qavm qarindoshiga shundan qildimi ana shuni ajratish kerak xotim aham mana shuni tushuntirib berdilar hozir men kufrlikdan islomdan murtad bo'lganimdan qilmadim qilmadimya rasululloh dedilar payg'ambar shunday payg'abar saayhi vasalam sundi to'g'ri aytdi bu deganlar ki, xotib kimligi ma'lum edi chunki endi nima bo'lganda ham rasululloh sallallohu alayhi vasallam shu tafsilotga iqror bo'ldilarmi qarang demak nimadir ish qilinganda turli tuman maqsadga ko'ra qilinar ekan shu tafsilotga rasululloh gapni aylantirma demadilar hozir sizga taklifchilar kelib olib shunday deydi gapni aylantirma deydi rasululloh gapni aylantirma demadilarku demak tafsilot bor rostdan ham rasululloh bunga iqror bo'ldilar mana shunda lekin bu ish baribir xiyonat sotqinlik bu ana shu sotqinlik uchun unga jazo o'laroq umar roziyallohu anhu aytganlar daiuloh bo'ynini choping shuni deganlar bu nima degani bu ya'ni u murtad bo'ldi emas rasululloh uni rost aytdi deb turgandan keyin umar qanday turib murtad bo'ldi deydi uni umar uni murtad demoqchi emas ummarni de maqsadlari bu yerda sotqinlikni jazosi bo'yin kesilish josusni jazosi shuni bilib oling bo'yni kesilishligi kofir bo'lsin musulmon bo'lsin takfir chiqarilsin takfir chiqarilmasin josusni jazosi so'yilish shuni tushunib oling jazo unga u xoyinligiga endi umar roziyallohu anhu ana shu uchun uni xoinni o'ldiraman nd rasululloh deganlar ya'ni kofir bo'lsin bu, <laughs> u bo'lmasin undan qat'iy nazar shunda rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytganlarki isd u badrga shohid bo'lgan deganlar ya'ni badrga shohid bo'lganlik gunohi uni ana bu sotqinlik qilganlik jazosini yuboradi. endi sizga savol agar shu badrda ishtirok etgan bironta sahobiy bo'lmaydi ham masalan farazn aytaylik haqiqiy murtad bo'lsa badrda ishtirok etganligi unga foyda beraimi diqqat bilan o'ylab javob bering bu narsaga haqiqatda bitta kufrni qilsa hech shubha yo'q bo'lgan bitta shirkni qilsa badrda ishtirok etgani foyda beradimi da bermaydi dalil olloh taolo payg'ambarlar haqida aytganki yoki rasul haqida degan agar shirk keltirsangiz sizni ham amalingiz xab bo'lib ketadi degan badrni qo'ying payg'ambarlar haqida haqidarau agar ular shirk keltirganlarida edi qilgan amallari habat bo'lib ketaredi degan payg'ambarlar haqida abu bakr umarga aytgan payg'ambarni oldida ovozlaringni ko'tarmanglar o'zlaring sezmay amallaring habata bo'lib ketib qolmasin degan abu bakr umarga endi sizga savol qarang agar payg'ambarlar abu bakr umarlardiki shirk qilsalar kufr qilsalar amali habata bo'lib ketar ekan ahli badrniki nimaga habati bo'lmaydi demak rasululloh hozir xotim avbaltani mu'rtad demaganlar mana kofir demaganlar u gap bilan rasululloh u badrda ishtirok etgan degan gaplari bilan uni murtadlik kofirlikdan uzr berayotganlari yo'q unga unga sotqinlik qilib qo'yganlikni jazosini berishlikiga uzr beryaptilar u umuman murtad bo'lmagan o'zi u xotim faqat yani. sotqinlikni jazosini bermoqchi bo'lgan umarni to'sib qolyaptilar yo'q bu shirk kufrdan boshqa gunohlarini to'sib yuboradi ya'ni ahli badrdan ekanligi deganlar xullas maqsadimiz ya'ni mana shu tafsilotga rasululloh iqror bo'lganlar mana lekin o'z navbatida xoinni jazosi aslida bo'yni chopilishligiga ham iqror bo'lyaptilar mana umarni bu ishi bilan rasululloh aytmayapilarku ki? kim senga bo'yni chopish kerak deb demayaptilar qarang demak bo'yni chopilishligi haq faqat uni ahli badrdanligi to'sib qoldi mana mana shundan dalil olingan rsululloh <resultans> aytganlar sen qayerdan bilasan olloh azir jalla ahli badrga qarab aytgan xohlagan ishinglarni qilsanglar ham sizlarga kechirib yubordim degan olloh albatta bu yerda nimaga olishimiz kerak biz bu ishni kechirib ybordi deganini shirk kufrdan boshqaga chunki olloh shirkni kufrda aytib qo'yibdi shirkni olloh kechirmaydi degan tabiiyki biz nima deb tushunamiz ahli badr nima qilsa ham kechirilgan degani shirk va kufrdan boshqalarda kechirilgan xullas mana shu umar roziyallohu anhu xotim ab baltani o'ldirishga izn so'raganliklaridan dalil olinganki josusni o'ldirish garchi musulmon bo'lsa ham mana imom molikni so'zi bu u kishiga ko'p ulamolar muvofiq bo'lgan bunda dalolat o'rni shundaki umarga rasululloh o'ldirishni istaganligiga iqror bo'lyaptilar faqat moni bor deyaptilar mana bu yerda ham bitta narsa chiqadi mana hujjat qoyim qilish kerak shartlar topilishi kerak moniylar ketishi kerak deyiladiyu aqida ilmida de. ana shu narsani kimdir ki qayta dalil bor masmahalaringa deydi mana dalil hozir xoinlikni o'ldirish jazosi sharti topilindi xotim lekin moniy bor u kishi ahli badirdanligi unga o'xshagan boshqa moniylar ham bor ya'ni moni ahli badirdanligi xotim bu xotibdan boshqada yo'q endi shunga binoan hotibdan boshqa odam mana shunaqangi xoinlik qilsa bolamni deb qiladimi dadamni deb qiladimi o'ldiriladi u musulmon bo'lsa ham kofir demaymiz to'g'ri uni biz lekin o'ldiriladi qoinlikni jazosi qatil u takfirga daxli yo'q u narsani shuni tushunib oling mana endi agar hozir aytsangizki xotibni musulmonligi saqlab qoldi o'ldirilishdan desangiz rasululloh uni xos ahli badrdanligi bilan sifatlab o'tirmasdilar u musulmon deb sifatladilar tushunyapsizmi qoida bor bizda usul usulfiqda bir hukmni rasululloh bir ismga bog'lagan bo'lsalar shu hukmni jazosiga mana shu ismdagi fe'l sabab bo'lgan degani ya'ni, yani rasululloh sallallohu alayhi vasallam hozir xotib abaltani o'ldirilmasligini uni musulmonlik ismiga bog'layotganliklari yo'q uni ahli badrdan ekanlik ismiga bog'layaptilar bu degani dalilki u musulmonlik uchun qutulib qolmadi u demak bu dalilki xoin musulmon bo'lsa musul qutulib qolmaydi o'ldiriladi musulmon deb ham o'ldiriladi xoinligi uchun xotim nab baltani esa u ahli badaddanlii qutqarib qoldi o'zi mana xotim nab baltani maktubini ayni lafzi nima bo'lgan ba'zi g'azot kitoblarida kelgan ekan ma'oi siyrat kitoblarida u kishini ayni yozgan maktublarini qarang mana masalaga yanada yorqinlik kirgizadi ammobad ey quraysh jamoati degan ekanlar rasululloh sollallohu alayhi vasallam sizlarga shunday jaysh bilan kelyapti qop qora tundek bosib kelyaptilar seldek oqib kelyaptilar allohga qasamki bitta o'zlari kelsa ham olloh u kishiga yordam berardi u kishiga va'dasini ijro qilardi sizlar endi o'zlaringga qaranglar tayyorgarliklaringni ko'ringlar vassalom deb qo'ygan ekanlar ko'ryapsizmi bu aslida hech qanaqa kufr gap yo'q buni ichida kerak bo'lsa gohida bir bugungi kunda mana bir shovvoz chiqib ko'rasizlar hali biz oq uyni path qilamiz deb qo'yadiyu xuddi o'shanga o'xshagan gap bu ko'rinishidan bu tahdid kofirlarga ya'ni sotqinlik emas ularni himoyasini qilib yaxshimisizlar tayyor bo'lib turinglar men sizlarga qayg'uryapman degan gaplar yo'q u aksincha unda ularga bir qo'rqitib qo'yishdek gap bu shuning uchun ham umuman kufr gap deyinmagan uni lekin nima bo'lganda ham baribir o'sha ketayotganliklar xabari fosh bo'lib qo'yishligia sabab bo'lgandi alhamdulillah u olloh qutqarib qoldi bu narsadan quraysh bilmay qoldi xullas ya'ni qissa shunday davom etadi inshaalloh keyingi darsdan shu joydan davom ettiramiz allohu alam